Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bilal Uz kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan o'zimizni xonadonimizda, o'zimizni qo'ylarimizni videosini съёмка qilamiz. Xudo xohlasa, ikki partiya qo'yimiz bor. Ikki partiya qo'yimizni video qilamiz. Birinchi partiyamizga agar bo'lgan, yungini olingan 11 bosh yem yeb turgan variantlar, qadrli obunachilar, sizlarga. Xo'sh, bularni soni 11 dona. Yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa, yem yeb turgan etlari ham zo'r, xudo xohlasa. Ularni, qadrli obunachilar, bir joyga 5 milliondan kamini qilib beramiz. Kami bor. Buni videoda katta qo'y kichkina, kichkina qo'y katta ko'rinadi. Shuning uchun bu qimmat aytyapsan deyotgan bo'lishlari ham mumkin. Xo'sh, bularni, qadrli obunachilar, taroziga ham qo'yib beraveramiz. 65 mingdan taroziga qo'yib, vodiy bo'ylab доставка qilib beraveramiz. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha ham kelishilgan holda qilib beraveramiz. 65 mingdan. Xo'sh. Bir joyga доставка qilib beraveramiz. 5 milliondan kami bor. Xo'sh, kamini aytib qo'ysam, endi bo'ladiganini aytib qo'yib. 4 million 600 dan qilib beraman oxiri. Bo'ladigan narxi, akancha qachon narxi bir joyga hammasi semiz. Ehsonga bemalol ehsonda aqiqangizni o'tkazaveradigan, to'yda ham o'tkazadigani bor mana. Badallari zo'r, xudo xohlasa. Birinchi partiyamizga suyakli varianti mana. Yem yeb turgan 65 mingdan taroziga ham ketaveradi. O'zimni kanalimdan chiqsalaring. Chum, chum. Qadrli obunachilar, manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, shu o'tqinchilar qishlog'idan video qilyapmiz. Nomerlarimiz 93 697 63 63 telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Bemalol aloqa chiqarasizlar, ishni bitiramiz. Bitta ikkita olaman deganlarga ham sal qo'ybas kichkinaroqdan 4 million 300 dan chiqarib beraman. Kattasi 5 million chiqarib beraman. Ikkita olaman deganlarga, masalan, chiqarib beraman. Telefon qilaverasizlar. Bunda ikkinchi partiyamiz junini olinmagan variantdan suyali variantlarni video qilamiz. Mana, qadrli obunachilar, ikkinchi partiyamizga junini olinmagan variantida 8 bosh yem yeb turgan. 9 metrchi polvon. Xo'sh, bularni narxlariga keladigan bo'lsak, qadrli obunachilar, narxiga keladigan bo'lsak, bir joyga 4,5 million so'mdan ozdan xayri bor. Xayrini ham sekin kelishamiz, xudo xohlasa. 8 bosh. Et boshlari yaxshi, xudo xohlasa. Bularni bir joyga 8tasini olganga 4 million 300 dan ketaveradi. Tish yorgan oldi, tish yorgan. Tish yorgan variantidan. Et boshlari zo'r, xudo xohlasa. Bularni ham agar kiloga qo'yib beraverasam desalar, kiloga ham qo'yib beraveramiz. 65 mingdan tavakkal, Allohga tavakkal qo'yib beraveramiz. To'g'ri. Hali kiloga men qo'yib sotmaganman. Tirik vazniga, tuyog'iga deydimi? Tanlab olish bo'lsa 4 million 700 dan tanlab olaverasizlar. O'zim chiqarib bersam 4 milliondan ham chiqarib beraman ikkita. Ikkitasi o'zlaringiz yaxshidan tanlab bersalar yo kelib tanlab olsalar 4 million 700 men chiqarib beraman, 4 million 700, 4 million 100 dan ham chiqarib beraman. Orqa boshlari ham kelishgan suyakli variantida. Qo'ylari 80 kilo, xudo xohlasa. Bitta mana 80 yetmagani bor, semiz. Eniga zo'r variantida mana shu. Orqa boshlari ham zo'r. Mana. Mana 50 qo'yimiz. Telefon qilaverasizlar, mana shu ikki partiya video qildi. O'zi asli mayda qo'ylarimiz ham bor-da, oldingi videoda chiqqan qo'ylarimiz ham bor. Yangi olib kelganimiz ham bor. Endi ikki partiyasini video съёмка qildi. Telefon qilaverasizlar, mana shu partiyalar xudo xohlasa sotuvda. Mana shu qo'ylar boradi, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar.